kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 57 test quyidagi jadvaldan foydalangan holda x 2 y3 birikma tarkibida x ning massa ulushini hisoblang deb aytibdi. Xo'p, x elementdagi demak protonlar soni a ga teng ekan y element 2 a ga teng neytronlar soni demak 2 a bu yerda esa 4 a beryapti elementni Xo'p, bilamizki Praton la sona va netron la sona. Praton va netron sona. Element atom massas ki deyim bulat. Demek x element atom massas 3a bulat. A plus 2a. Bu x elementi atom massas. Y element atom massas ise 2. 2a plus 4a. demak 6 a chiqadi Y elementi atom massasi endi xning massa ulushini toping massa ulush qanday topiladi demak X elementi uchun bo'layoitgan bo'lsa atom massa k elementniki va indeksga ko'paytirilgani buni bo'lish kerak umumiy massaga umumiy massa malyar massa x 2 Y ikki uchniki bo'ladi ho'p mana shunda x elementni massa ulushi kelib chiqadi bu yerdan ko'rib turibmizki x elementni atom massasi 3 aga teng 3 aga teng va indeksi 2. va pastdagi maylar massani topish uchun 3 a ko'paytirilgan ikkiga qo'shishim kerak 6 a ko'paytirilgan uchni bu yerda demak 6 a tepada hosil bo'ladi va pastda 6 a plyus o'n a 24 a bo'ladi agar ala qisqaradigan bo'lsa 6 taqsim yigirma qoladi bu esa 1 taqsim to'rt degani ya'ni nol yigirma bo'ladi yoki b javob 1 taqsim ni o'zini olib qo'ysalar ham bo'ladi